A391 model, sakkizta rolikli, 20 ta professional massaj turi, 10 ta ручной. Agarda sizni bo'yin, bel, tiz og'riqlari bezovta qilayotgan bo'lsa, o'tirib turishga qiynalayotgan bo'lsangiz, qo'l oyog'ingiz ham uvishadigan bo'lsa, aynan A391 modelimiz bu og'riqlaringiz yechimi hisoblanadi. Ko'p o'tirib ishlaydigan insonlar uchun, yoshi katta insonlar uchun aynan shu modelimiz to'g'ri tanlov hisoblanadi. Bu modelimiz rolikda tana bo'ylab mukammal yurib massaj qilib beradi. Bu massajni kresloyimizdan 10 ta ручной, 20 ta professional massaj turlari mavjud. 20 kun 20 xil massaj olasiz. Bu massajni kresloyimizni oyoq qismiga alohida e'tibor qaratilgan, ikra qismlariga roliklar bilan jihozlangan. Barmoq uchidan boshlab oyoq taglarini ham rolikda yurib massaj qilib beradi. Massaj qilayotganda qon aylanishini yaxshilab, asab tizimini yaxshilab beradi. Bu massajni kresloyimiz yangi modelimiz bo'lishiga qaramay katta chegirmaga tushgan. Agarda bu massajni kreslomizdan narx qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilsanglar bo'ladi. Hammanglarni Qazi mahalladagi do'konimizda kutib qolamiz.